Qara, bu dunyo matritsasi, tizimi qonun ishlab chiqqan va bu qonunlar adolatdan ustun qo'yilgan desam ishonasanmi? Bu fakt. Qara, dunyoda LGBT, bachkanalik, rasvolikni targ'ib qilayotgan insonlarni olib jazolasam, ularni qulog'ini bursam, qonun menga qanaqa chora ko'radi? Albatta jazolaydi, lekin adolat tarafdan to'g'ri qilganimni hamma biladi. Ya'ni misol uchun meni sud qilayotgan sudya aytishi mumkin, "Sen qonun to'g'risida noto'g'ri qilding", lekin u ichidan biladi men adolat uchun qilayotganimni, lekin o'zi bilmagan holda u tizimni, ya'ni matritsani quli undan chiqib ketib bilmaydi. Vaqtida Sovet davrida qancha adolatlar qonun bilan buzildi, qamatildi, yo'qotildi, lekin hozir biz bilamiz u narsalar noto'g'ri bo'lganini. Nima uchun bu narsalar qildi? Ya'ni tizim o'ziga istagan narsani, o'ziga kerakli deb bo'lgan narsani qonun bilan qiladi. Ya'ni qonun faqat qashshoqlar uchun ishlaydi, kambag'allar uchun ishlaydi. Chunki qonunni o'zgartirsa bo'ladi, bursa bo'ladi, puling ko'p bo'lsa yo'q qilsa bo'ladi. Lekin adolatni hech kim yo'qotib bo'lmaydi. Mana oxirgi gapim. Aqldan iymon ustun, adolat esa qonundan.